O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 26-dekabrdagi 4086 sonli qarorining 10-bandi bilan 2019-yil 1-iyuldan tovarlar, ishlar, xizmatlarni sotib oluvchilar qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilari hisoblanmaydigan yetkazib beruvchilardan olingan hisob fakturalari bo'yicha qo'shilgan qiymat solig'ini hisobga olish huquqiga ega emasligi belgilandi. Bunda soliq to'lovchilarning davlat soliq xizmati organlarida qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchi sifatida hisobga olinganligi to'g'risidagi ma'lumotlar O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi rasmiy sayti orqali real vaqt rejimida aniqlanadi. Soliq qonunchiligiga kiritilgan ushbu talabning mazmun va mohiyatini aniq bilib olish uchun 2019-yilning 1-iyulidan so'ng sodir bo'lgan quyidagi holatni ko'rib chiqamiz. Qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi bo'lmagan A korxona tomonidan qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi bo'lgan B korxonaga realizatsiya qilingan 100 million so'mlik tovarlar, ishlar, xizmatlar uchun hisob varaq fakturada jami 120 million so'm. Shundan 20 million so'm qo'shilgan qiymat solig'i ekanligi ko'rsatilgan. Sodir etilgan ana shunday holat bo'yicha Soliq kodeksining 118-moddasiga muvofiq A korxonaga nisbatan hisob varaqa fakturada ko'rsatilgan qo'shilgan qiymat solig'i summasining 20%, ya'ni 4 million so'm jarima qo'llaniladi va A korxona tomonidan hisob varaq fakturada asossiz ko'rsatilgan 20 million so'm qo'shilgan qiymat solig'i summasi bilan birga jami 24 million so'm byudjetga to'lanishi shart bo'ladi. Shuningdek, joriy yil 1-iyulidan kiritilayotgan talabga muvofiq tovarlarni, ishlarni, xizmatlarni sotib oluvchi B korxonaga nisbatan jarima solish qo'llanilmasa-da, ushbu korxona qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha byudjet bilan qayta hisob-kitobni amalga oshirishi shart bo'ladi. Ya'ni, korxona qo'shilgan qiymat solig'ini hisobga olish huquqiga ega emasligi sababli avval hisobga olingan 20 million so'mni qo'shilgan qiymat solig'i summasini byudjetga to'lab berishga majbur bo'ladi. Soliq to'lovchilarning ana shunday noqulay ahvolga tushib qolmasliklarini ta'minlash hamda soliq munosabatlarida bo'ladigan biznes hamkorlarini, boshqacha qilib aytganda, o'z kontragentlarining davlat soliq xizmati organlarida qo'shilgan qiymat soliq to'lovchisi sifatida ro'yxatdan o'tganligi, biznesda tutgan o'rni, moliyaviy holati, ishlab chiqarish bazasi hamda malakali ishchilarning mavjudligi kabi jihatlarni oldindan o'rganish orqali majburiy ehtiyotkorlik choralarini qo'llash tavsiya etiladi. Buning uchun Davlat soliq qo'mitasining Soliq.uz rasmiy veb-saytiga kirilib, qo'shilgan qiymat soliq to'lovchilarini aniqlash tugmasi bosiladi. Biznes hamkorlarining holatini aniqlash qulay bo'lishi uchun uni viloyatlar, tumanlar kesimida, shuningdek korxona nomi yoki STIR orqali izlash funksiyalarini amalga oshirish mumkin. Bunda korxona nomi yoki STIRni kiritish, oynasiga izlanayotgan korxonaga tegishli bo'lgan identifikatsiya raqamini kiritgan holda izlash tugmasi bosilsa bas. Qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi bo'lgan korxona bo'yicha sizni qiziqtirgan barcha ruxsat etilgan ma'lumotlar bilan tanishish imkoniyati mavjud. Jumladan, qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi bo'lgan korxonaning nomi, ro'yxatdan o'tgan viloyat va tuman nomi, soliq to'lovchining identifikatsiya raqami va davlat ro'yxatidan o'tkazilgan sana, qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchi sifatida ro'yxatdan o'tganlik to'g'risidagi guvohnomaning mavjudligi, oxirgi topshirilgan qo'shilgan qiymat solig'i hisoboti sanasi, oxirgi hisobot bo'yicha hisoblangan qo'shimcha qiymat solig'i summasi, qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha oxirgi marotaba amalga oshirilgan to'lov, Davlat soliq qo'mitasi tomonidan ko'rsatilayotgan ushbu xizmat, sizning kontragentingiz qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi hisoblanishi yoki hisoblanmasligini aniqlash hamda qoidabuzarlikning sodir etilishi xavfini oldini olish imkoniyatini beradi.